Xo'p, barchangiz yalangalar, assalomu alaykum. Sizlar bilan Bek Xoro kanalining adminimi o'tkirdi. Aziz obunachilar, ko'rib turgan 3 ta avtomashinamiz, bitta akamiz mashinalari sotaman deyaptilar. Oladiganlar bo'lsa, marhamat, aloqaga chiqishlaringiz mumkin. Pul so'rashning zarurligi uchun 3 ta avtomashinamni sotaman deganlar uchun videorolik qilyapmiz. Xudo xolasa, oladigan akalarimiz, ukalarimiz ko'radigan bo'lsa, marhamat, avtomashina Buxoro shahri markazida turibdi. Kelasiz, aloqaga chiqib, bog'lanib ustayizda olib kelib, tekshirib, ma'qul kelganini arasidan ayirib olishingiz mumkin. Bizni musofir yurtdan yurib ko'rayotgan aka-ukalarimiz, oltin boshingiz omon bo'lsin, oila va yaqinlar bag'riga sog'-salomat kelsin. Hammalaringizga nasib ro'zaylar deb qolamiz. Qani videoga marhamat. Xo'p, aziz obunachilar, mana ko'rsatib o'tgan avtomashinamiz mana ko'rib turibsizlar, Gentra avtomat Tracker. Xo'sh, Premier va Tracker Premier. Tracker 1 Premier, Tracker 2 Premier. Xo'p, uchalasi ham sotiladi. Kelishilgan holatda o'z narxlarini, mashinalarni bir obzor qilgandan keyin sizlarga narxlari bilan ma'lumotlarini to'liq berib o'tamiz. Xo'p, birinchi mana shu Trackerdan boshlaymiz. Tracker avtomashinamiz. Xo'p, bismillah, mana ko'rib turibsizlar, yangi propan qo'yilgan. 4-chi pokolenya. ABS bu. 5mi? Kondisioner. Xullas, Tracker avtomashinamiz ikkisi bu Premier aka. Premier Plus 2024 so'raganlar diqqatiga. Oqidan imina, diskalar o'zi radnoy diskasi, balonlari ham o'zi radnoy baloni. Xo'p. Shu izolyatsiya bo'lmagan mana oynalarga yetib boramiz. Eshik apshipalari knopkada oynada ko'tariladi. O'rindiqlarimiz koja, polik tashalgan, korobka avtomat, monitor. Xo'p, yurganini hozir sizlarga ko'rsataman. Mana hozir yurgani ko'rinadi. Xo'p. Yurgani 13300 km. Lyuk panorama izlar. Xo'p, orqa diskalari, balonlari. Xo'p, orqadan umumiy ko'rinishlari mana. Orqasi yopiq ekan. Ochmay qo'ya qolamiz. Trekerni so'raganlar diqqatiga. Xo'p. Ya kerak emas, yangi mashina aka. Xo'p, bu Tracker Premier 2 Premier Plusimiz. Ana endi Trackerni biridan ko'rsatamiz. Xo'p. Tracker 1. 1.8 motor, ABS bor, konditsioner bor avtomashinamizga, mana ko'rib turibsizlar. Holatlari ideal, yoqilg'isi benzinda. Xo'p, diska, saka diska, balonlarimiz yangi. Tanirovkaga ruxsati bormi aka? O'n oy tanirovkaga ruxsati bor. Oynalarimiz knopkada. O'rindiqlarimiz rezina tashalgan. Yurgani 27000 km. Rullari multirul. Korobka avtomat, monitor, start stopda. Xo'p, mana. Avtomashinamizning umumiy ko'rinishi mana. Xo'p, orqa ko'rinishlari, orqasiga bemalol propan yo metan qo'yib haydashingiz mumkin. Bu motorga propan ham tushadi, metan ham tushadi. Zadni vid kameralari ham bor mana. Xullas, holati ideal. Uchala avtomashinamizni ham. Xo'p, Tracker birimiz. Tracker Premier Plusimiz 2024. Ana endi Gentraga o'tamiz. Gentra avtomashinamiz. Xo'p. 4-chi pokolenya metan, konditsioner, rullari gidravlik. ABS bor. Xullas, mashinamiz tayyor mana. Ko'rib turibsizlar, motorlari ham chotki turibdi. Diska, saka diska o'zi radnoy, balonlari yetib boramiz, yangi balonda. Xo'p, oyna qoraytirilganmi deyman aka? Sonsazashdi. Shuma izolyatsiya bo'lmagan. Lyuk. Oynalar knopkada mana. O'rindiqlarga chuqur kiydirilgan, polik tashalgan, korobka avtomat, sidin abagrev, monitor. Mana. Lyuklari bor. Orqa o'rindiqlari mana. Mana avtomashinamizning birkasi. Xo'p. Avtomashina umumiy ko'rinishi, aziz obunachilar,
zadni vid kamera qo'yilgan, metan gaz balon, zapaskalar tushmagan mana. Xo'p. Mana ideal holatdagi mashina. Umuman kamchiligi yo'q. Xo'p, aka, Gentra'dan boshlasak. Gentra 2023 mi? 23, ABS bor. Aha. Kraskası toza. Xo'p. Probeg 27 mi? Probeg 27 bin yürügen. Kraskalar toza mı? 100% banteri geçer. Kraskası Prabe, toza. Kraska, tekşerten borlalı. Aha. Ustalarını getirip, bemal ol, xohlagan ustaga, probegini hem, kraskasını hem tekşerip oluşları mümkün. Avtokirtan bo'ladi. Avtokirtan qilib bera olamiz. Narxi nechi pul? Narxini 14700 ga bo'lsa beramiz. Taqalgan joyi 14700. Yo'q bo'lsa kanal nomidan kelganlarga barakasiga aka. Shunday barakasiga. Barakasiga o'tamiz. 14700 dollar 100-200 kelishladigan joy bor. To'xta balon polish qolamas qilingan. Xullas, aka men mashinani ko'rib chiqdim hozir, umuman xarajati yo'q ekan. Olinadi, mazza qilib minilari. 14700 so'ralishasizlar. Gentramiz. Keyingisi Tracker Premier 1 aka. Yurgani 27 mingda. Bir qo'l mashina. Aha, bir qo'l mashina. Kraskasi qanaqa? Bampergacha radnoy. Bampergacha radnoy, kraskasi radnoy dedingiz. Narxi nechi pul endi buni? Narxini 14 deyman, bir nima o'tib beraman barakasi. 14400 dollar aytilish narxi barakasiga o'tib beriladi. Ko'rib turibsizlar, Tracker aizlar Gentra avtomashinamizdan arzon. 10 oy tanirovkaga ruxsati bor, yoqilg'isi benzinda. Xudo xolasak, shu uchala mashinadan kelib ayirib, o'zingizga yoqqanini olishingiz mumkin. Barter avtokirtdan bo'ladi, to'g'rimi aka? Chevrolet mashinaga. Chevrolet mashinaga. 14400 Tracker 1 Premierni so'ralish narxi azizlar. Xo'p, Tracker 2 Premier Plusimiz aka. Yurgani 13000 kilometr yurgan, kraskasi qanaqa? 100% toza. Kraskasi 100% toza, yili 2024, to'g'rimi aka? 2024. Propan qo'yilgan, tayyor mashina. 5-chi pakalik. Xo'p, narxi nechi pul endi buni aka? Narxini 19700 bo'lsa bermoqchimiz aka. 19700 ga beriladi. Aka kanal nomidan bir 100-200 o'tib bilamizmi obunachilar uchun? Obunachilar o'tamiz barakasiga, xudo xolasa. 2024 Premier Plus Trackerimiz. 2020 mi bu? 19. Bu 2019 Premier Tracker 1 dan so'raganlar diqqatiga. Xullas, oladigan akalarimiz, ukalarimiz bo'ladigan bo'lsa, marhamat, xohlasangiz Gentra tayyor metallari bilan Tracker 1imiz, Premierimiz avtomat start stoplari bilan birgalikda yoqilg'isi benzinda va Tracker Premier Plusimiz 2024. Xullas, o'zingizga yoqqanini ayirib olishingiz mumkin. Bemalol. Endi aka bularga umumiy qilib bitta telefon nomer aytsangiz. 91lik 445 79 99. Kimga ma'qul keladigan bo'lsa, marhamat, ustayiz bilan kelib ayirib olishingiz mumkin. Adresimiz Buxoro shahri markazi, Arinter qayerda deyiladi ber aka? Dosaf. Eski Dosaf. Paxtakor. Oldingi, masalan, yosh katta aka-ukalarimiz bilishlari mumkin. Oldingi Buxoro shahridagi Dosaf. Xullas, ma'qul kelsa marhamat, Bek Buxoro kanalidan kelib xarid qilishlaringiz mumkin. Akalarimiz yo'liga qilib beradilar.